Muhabbat oilaviy mashmashalarni shu qadar yoqtirmaydi ki, chinakamiga baxtli, saodatli bo'lmoq uchun bir-biroingda eng oliy janob fazilatlarni topa bilmog'ing kerak. Va nihoyat bizda barcha tayyorgarliklar tugadi va ikkalamiz boshlandi. Yakshanba xayrli bo'lsin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hammaga yaxshi kayfiyat tilab qolamiz va ikkalamiz ko'rsatuvni boshlaymiz. Har holda bugungi juftlik ham juda mashhur va sevimli. G'ayrat Mirsobirov va bloger Xanna, ya'ni Xonzoda Qambarova turmush qurganlarga 5 yil bo'lgan. 3ta qizaloq farzandlari ham bor. G'ayrat aslida boshqa kasb egasi, lekin oila mustahkamligini ta'minlash va turmush o'rtog'ini qo'llab-quvvatlash borasidagi qonuniyatga asosan Xannaga ishonchli partner bo'la oladi. Xannaning akkauntida asosan yosh oilalar va qaynona kelin munosabatlari yoritib boriladi. Diqqat bilan tomosha qiling. Bugun yosh oiladan ba'zi bir narsalarni o'rganishga harakat qilamiz. O'zi birgalikda savollarga javob berish sizlarni o'zi hayotiy tajribalarda ko'p bo'lgan, to'g'rimi? Lekin qo'rqityapsiz, Sardor qilsa. Qo'rqitaman. Bularning uchun qo'rqitib bo'lmaydi. O'zi kimdan ko'proq qo'rqadi? Endi vaziyatga qarab. Hech kim bir-biridan qo'rqmaydi, hurmat degan narsa bor. Hurmat qilsa endi hamma endi jahl chiqqanda bular jahllar chiqsa men sekin shtolaman. Men jahlim chiqqanda ular jim yuradi. Yo, erkak kishi baribir o'zinikini o'tkazish uchun uni qo'rqitishi shart emas, to'g'rimi? Yo, ish hurmatda. Hurmat. Va buni ochiq aytish ham mardlik hisoblanadi. Hozir qancha odamlar ko'rib o'tiribdi baribir. To'g'ri. Oilangiz demokratik oila hisoblanadimi, qanaqa? Ha. Demokratik. O'rtangizdagi yosh farqi qancha? 4 yosh. 4 yosh. 4 yarim yosh. Hayot 24 soat yoritib boriladimi yoki kuzatuvchilardan saqlaydigan sirlaringiz bormi? 30% Instagramda, 70% ko'rsatmaymiz, chunki asab hammada bo'ladi. Romantik videolarga keladigan bo'lsa, ya'ni 3ta farzanddan keyin ham bir-birini yaxshi ko'rsa bo'ladi degan ma'noda. Iloji boricha shu bir-birimizga yaxshi gapirib, yaxshi hayotni ko'rsatib berishga harakat qilamiz, ya'ni ko'pchiliklarga namuna bo'lsin degan ma'noda hamda. Turmush qurganingizdan keyin siz bloger bo'lganmisiz yoki yo'q, turmush qurganimizdan keyin, chunki u payt 2018 tanishganmiz, 2019 to'yimiz bo'lgan. 19-paytda hali karantin bo'lmagandi, blogerlar qo'l bilan sanaladi. 3ta 4ta blogerlar bor. 3ta 4ta edi. Keyin birinchi qiz Toshkentda, birinchi qiz bola Vayner men bo'yam. To'ydan keyin kelin hayotini yoritganman. Demak, o'sha narsa o'zbek oilalarida kelinlarning o'rtasida bo'shliq bo'lganda, siz o'sha mavzu bilan kirib kelgansiz. Va o'zingizni tajribangizdan kelib chiqib nima deya olasiz? Bugun o'zbek oilalarida kelinlardagi asosiy muammo nima ekan? Alohida yashash. Birinchisi, talab. Shunga talab. Keyin bir-birimni tushunmaslik i ko'p ani yaxshi sharoit holida. Qabul qilingan qonun endilikda shanba va yakshanba kunlari kelinlar dam olish kuni deb e'lon qilindi. Hamma kelinlar dam olish huquqiga ega. Endi bemalol kelinlar shanba va yakshanba kuni dam olishadi va ota-onasini ko'rgani uylariga borib kelishlari mumkin. Shanba yakshanba kuni bizda uborka. Bizda zakon pokon netu. Понятно? Demak, o'sha bugungi kunda baribir hayotingiz ijtimoiy tarmoqlar bilan bog'liq va tanishuv lokatsiyasi ham Instagram. Yo'q, to'y bo'lgan tanishuv. To'y. Bular Rossiyadan uchib kelganlar bir haftaga o'rtoqlarining to'ylariga. Men aytdi dejur bo'lganman. Men seni oylarga deb. Ashu aytardingiz to'yda. Aktrisa, pivitsa bo'lganman-da. Keyin ashlatib
Endi fonogramma aytardik-ku, paytda endi tirichilik edi. Hozir ham hamma fonogramma aytadi, bemalol. Yo, farsaj ashlatib, sahnada chiroyli bo'lib qo'shiq kulayotgandingiz va sizning e'tiboringiz oldiga kelib tushgan. Kulganlar. Yo, men nimaga tushgan bilasizmi, e'tibor? O'z e'tiborliman, nimadir qarayman. Kuzatasiz. Ayollarni kuzatishni yaxshi ko'rasiz. O'z vabshe любой narsa. Nima qarasam, bitta qizni anu lab og'iz harakati tushmayapti. Fonogrammaga tushmayapti. Tushmayapti-da. Ey, yoqadi. Hech qanaqasiga. Hech qanaqasiga o'tda boshqa shuda ketdi, bu yerda boshqa shuda aytmadi. Ha, ke, ya, ke chiroyli qiz ekandim. Baribir birinchi simpatiya bo'ladi. Lubo odamni u mam yuragim dukulladi degan. Turib video ko'rgandan keyin qanishda ko'rasizlar. Yuragim dukulladi, bitta ko'rish sevib qoldim. Unaqa narsa yo'q u. Rostdan-da, real. Keyin shu haqlab sekin-sekin. Bilganman shu bu shu qiz menga kerak. Ana kela video ko'rayotdilar. Ataylab og'zimni ovotdilar, bilmayman. Men sochimni u yoqqa qo'yib. Tushmasin davomadi. Bular kelib mashina qasiga ovotdilar, unaqasiga, unaqasiga. O'zbek qo'shiqchilik san'atini qulashida qissangiz bor. Chiqib ketganman, o'shancha eplamadik, balki. Bugun Keyin bular ketishgan. Hamma nomer tashlab ketadi-yu qizlarga. Bular tashlamaganlar-da nomer. Lekin sezgansiz kuzatayotganlarini. Sezdim, lekin nimaga bu bolamanga nomerni bermadi? Chunki hamma qaragan bola nomerni tashlab ketar, demak. Siz keyin qayerdan topgansiz? O'sha tanishingiz orqali topgansiz Xonzodani. Tanishim orqali o'sha Instagramni topganman, primo yozganman-da. Lekin o'shanda ham baribir bir kun shu qiz meni turmush o'rtog'im bo'lsa kerak degan fikr bo'lmagan. Qaysi harakatdan keyin, qaysi so'zlardan keyin yoki anan Xannaning qaysi bir ochig'izni aytamiz. Qaysi gaplardan keyin siz uni yana ham yaxshi ko'rib qolgansiz? Uylanishga qaror qilgansiz deydi. Lag'mondan keyin. Lag'mon? Ha, yo, lag'mon boshqa istoriya. Anu boshqa bilan u lag'mon. Anu dangal ochiq. Aha. Anu anu simulatsiya chiqmaydi. San'at sohasidan bo'lganliklari to'siq bo'lmaganmi? Bo'lgan. Yerasi ustimdan kulishgan bular. Yo'q, he. Qarayti beringchi. Anu nimaydi? Surishtirishadi, baba kelini, manaqa ham surishtirishganda kelib, anu nima deyishgan? Otarchi, otarchi qisqatib turadi deb so'rashgandi. Deyamandi. Yo, qanaqa qilib rozi qilgansiz onangizni? Ulanaman deganlar bo'ldi. Ulanaman deganman bo'ldi. Endi Voy, O'zbekiston oilamiz, O'zbek oila. Milliy oilada. Endi bilmadim, shu oilaning ichidan bitta men bunda tushib qoladik, bitta qopdan yong'oq tushib qoladi-ku. Shu ma'qul shunaqa tushib qolganman. Men nimadir fikr bildiradigan bo'lsam yoki nimadirga qaror qilsam, yo'q deyishmaydi. Yoshligimdan. Ha, mayli, o'zing bilasan deyishadi. Qaynona qaynota bilan yashash yaxshi ekanmi yoki alohidami? Uni ham plusi bor, buni ham plusi bor. Nimada? Bitta tarafi bemalol uxlaysiz, uyalmas. Ana, yaxshi. Yo'q, unisi bemalol uxlashingiz, ana, uyalmasdan, ana nima deydi? Xohlagancha kiyinib yurasiz. Oyjon, adajongil bo'lgan, lozim ishton kiydiradilar. Qaynotangiz oldidan lozim ishton kiying, hurmat qiling, akalaringiz bor deydilar. Kiyinishda chegara bo'ladi. Bo'ldi, lekin bolalaringizga bog'chadan olib kelib qarab o'tirishi, menimcha adajon bilan oyjonga ishongan yaxshi. Baba qaynini boqib beradi deb bolani. U taraflimi, ovqat qilib qo'yishlari mumkin, unisi yaxshi. Har taraflimi yaxshi, bitta minus tarafi shu, bemalol uxlamasligingiz. Ana miyizni bo'ladi-yu, voy turib choy tayyorlashim kerak, anaqa nima deb o'ylashadi degan narsa bo'lmaydi. Bu ikkinchi qizingiz? Ha. Buni keling, ismi Samina. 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 O'zi farzandlar 3 ta. Uchta. Aslzoda, eng kichkinam, Samina o'rtancha, Safiya eng kattasi. O'zi qachon ko'chib kelgansizlar bu uyga? Nechinchi yil? 1 yil bo'ldi. A, endi 1 yil bo'ldi. 1 yil ichida hamyon dabdala qilishga o'tib qildik. Kichkina bolalar bilan oson emas. O'zi ko'pchilik blogerlar, garchi o'zini uyi deylik bo'lmasa ham, lekin bu mening uyim, bu mening qimmat avtomashinam deb ko'p maqtanishadi. Siz esa shasta lyubit tishinu deganda sekin yuraveramiz biz. Yaxshi. Demak, aksariyat vaynlar, aksariyat videolar mana shu uyda olinadi. Uzun uy
doim uyutni, chiroyli. O'zingizga qulay. Uydan chiqishi o'zi oson emas. Bola bilan qiziqsa, endi ketaman desam, anunisi tegi bajarib qo'yadi. Endi ketaman desam, qusib yuboradi kiyimiga. Deyman deb, bo'pti-bo'pti boshim qotirmaydi, ketdi deyman. O'zi qaysi xonada ko'proq olinadi? Olinadi. Videolaringiz. Oshxonada. Ha, oshxonada asosan. Endi to'g'risini aytsam, mehmon bo'ladi, ya'ni o'zbekda mehmon kelaveradi-yu. Bu narsani yoqtirmayman. O'rtoqlarim kelishini yoqtiraman. Mana shu choy qo'yamiz, mana bitta choy ichamiz. Mehmon kutmayman men hech qachon. Kafega etamiz. A, tushunarli. Safiya, qaysi birini yaxshi ko'rasan mushukni? Oqinimi, qorasinimi? Oqini taka. Qorasinimi? Nimaga oqsanga o'xshaganmi? Sho'xmi? Vashi sho'x. Oy. Qorasi menga o'xshashan. Qo'rqmaysanmi mushukdan? Nima ish qiladi ko'pincha Safiya? Oilasiga qanaqa yordam beradi? Yoyadi. Yoyadi? Hamma yoni yoyasanmi? Bo'yiydi, yoyadi. Devorlarga chizasanmi? Yo'q. Chizmaysanmi? Bir marta kichkinaligingda chizgansan-a, flomasterni mana qilib. Shunaqa qilganmisan? Keyin o'ziga artgan. Yana nima ish qiladi Safiya? Buni ko'raman qizim. Mehmonni oldi, yaxshilab ko'la. Kameraga ko'lama burni. Bog'chiga boradimi Safiya? Ha. Bog'chiga borasanmi? Angliski bog'chiga boradi. Nima bilasan, bog'chadan nima o'rgatishdi? Safiya, you love me? Da. Yes. Of course. Bu gimnastikaga boradi. Bor anaqini olib kelgan. Nima edi-da? Medalini. Medallari bormi? Bor, olib kel medallaringni ko'ramiz. Xanna, ko'pincha qanday mavzudagi videolaringiz ko'p ko'riladi? Ayollarning dardi qanday? Shu bolalar olib chiqqan, erim olib chiqqan videolar ko'p prosmot, ya'ni ko'p ko'riladi. Shu oilaviy narsalarda. Nimalar yozishadi sizga aynan ayollar? Biror-bir videoni tayyorlab joylaganingizdan keyin, mening dardim ekan yoki menda o'xshash holat bor, ko'pincha nimalar deyishadi? Qani, o'x, zo'r ekan, ko'z samaya luchshaya gimnastka. O'x, klassno. Nima qilgansan? Chiroyli gimnastika qilganman. Qani ko'rsatchi? Shpagat qilib ochdi. Qani shpagat qilchi? Mamma piyango o'ynayman. Qani? O'o! Zo'r. Shpagat ochib ber qizim, shpagat. Qani shpagat qilaylikchi? O'o! Shunani yetib ketasan. Zo'r. Super. O'o! Necha yildan beri qatnayapti gimnastikaga? Qancha bo'ldi? 5 oyda shunaqa natija. G'alaba uchun bir qadam Mirsobirova Safiya. Ma Safiya Salim. Mushuk bilan ketdi ovora. Ayrim holatlarda ayollar deylik turmush o'rtoqlaridan ko'proq pul topishsa, ozgina tillar uzun bo'lib qolgandek bo'ladi. Agarda siz ba'zida turmush o'rtog'ingizdan ko'proq pul topsangiz, qanaqa his qilasiz o'zingizni? Oddiy. Alo, zo'r bo'lib qolmayman. Chunki men bolaligimdan ko'p pul topib yurgan. Bolaligimdan yaxshi ko'rgan. Budjet qanaqa bo'lingan uyda? 50-50. 50-50. Katta narsa olsak, nimaga men nimaydi qiynashim kerak o'zimni? Turmush o'rtog'ing. O'zing o'zimni. Ana nimaydi, hamma narsani o'zim olsam bo'ladi, lekin ba'zi turmush o'rtog'i ham ana nimaydi, bir xil ayollar bor, faqat o'zi ishlaydi. Ana erim qilmayapti deydi. Eriga ham bo'yniga qo'yish kerakdi. Qizim, ana korobkada hozir beramiz. Bor. Bor, uchta detskidagi. Bo'yniga qo'ymaydi erkak kishini. O'zi ana qiynalib, mana erim topmaydi, mana erim topmaydi deb yuboradi. Bo'yniga qo'yish kerak, bir qiynalish kerak. Mana shunaqa voqea bo'ldi. Pulim bor, lekin pulim yo'q deb ko'rsatib, qiyin o'zim holatga keltirib, pulim yo'q, ko'ryapsiz, bo'lmayapti pul, desam keyin harakat qilish boshlaydi. Yordamchi Samina, voy! Turdiyotdi, tushaman o'rniga. Shunaqami dardi? Men yupatish bilan bandmi deb o'ylabman. Yo'q. Buni maqsadi ichiga tushish. Ichida non bor. Bor, biskvit bor, biskvit bor ichida. Bor qizim. Xo'p. O'shanga eriga ham anonimda shunda tashab qo'yish kerak emas. O'zingiz qilishingiz kerak emas hamma narsani. Bo'lmasa erkak kishi juda ham o'rganuvchi bo'ladi. Ya'ni siz bilan necha yil yashasa faqat o'rganib sizni sevib yashaydi. Agar ketsangiz unga ham ko'nikadi. Kelsangiz ham ko'nikadi. Mana shunaqa. O'zi yotmoqchi. Maqsad shu. Ke, yotasanmi? Ke.
ikki. Dardi ya, o'zi chiqib, o'zi chiqadi. A, ana. Oh. Xo'p. Voy, uchta bola bilan lekin. O'zi bitta bola bilan ham jinni bo'lib qolish mumkin. Agar shuntaka bo'lsa. Xo'p. Bu ikki tane o'rnini bosadi bemalol. Sho'xligi. Oilada o'zi erkakka osonmi, ayolga osonmi? Ikkalasiga ham. Kimga ko'proq qiyin? Ikkalasi ayol kishiga. Nimaga? Chunki erkak kishi chiqib keta oladi-da, ko'chaga chiqib ketadi. Ayol kishi mana bolalaring deb chiqib ketadigani kamda. Eshikni ortida biz qolamiz. Kim? Bolalaringiz bilan qolasiz, yana tag'in stress. Nima u chiqib ketdi, nima men chiqolmayman. Men bolalar bilan qolishim kerak. Ayol kishi qiyinroq nisbatan erkak kishiga ham qiyin. Endi erkak kishiga osonroq. Eng mashhur va eng talabgir bloger kim hozir sizningcha va sevimli yoki mashhur? Dilbar Zakirova. Nimaga unaqa mitaka deb o'ylayapsiz? Endi baba oylari ana aktrisa-ku. Qaynanam zo'r o'ynaydilar. Men aytaman, aytki, agar biz men ssenariyni o'zim yozamanda, agar biz o'ynaganimizda yorib yorardi, polniy samki. Sizlar deb o'ylayman. Oila a'zolaringiz bilan qaysi kim bilan zo'r partnyor bo'lib chiqisha olasiz? Ya'ni ular bilan vayni olish osonmi? Masalan, qaynonangizmi? Kim bilan oson kechadi oila a'zolaridan? Yo'q. Hamma bilan qiyin, kim bilan ham qiyin. Oyjon endi kirib kelyaptilar-da. Yana kameraga ko'p qarab qo'yadilar. Agar sizga o'xshab boy bo'lganimda bunoqa bo'lmasmidi? Menga qarang o'xsan, gap boylikda emas. Odam o'zini o'zi hurmat qilish kerak. O'shanda boshqalar ham hurmat qiladi. Qachongacha lo'x kelin bo'lasiz? Siz lo'x kelin bo'lmang. Bugundan boshlab duxingizni ko'taring. Boringda o'zingizni haqqingizni talab qiling. Tushundingizmi? Shunda chiqasiz deb oyajon, men bugundan boshlab qulmasman. Men ham odamman deb gapiring. Bo'ling, katta bo'ling. Bu siz chitasiz, hozir gapiraman. Latta bo'lmang. Nima qayib turibsiz? Boring chalanib keling. Yo'l bor, duh. Ko'pincha kim haq bo'lib chiqadi? Mundaq. Men haq bo'lsam ham Xonzoda haq. Men haq bo'lsam ham Xonzoda haq. O'sha men haq bo'lganimda ham Xonzoda haq bo'ladi-da. Lekin ko'pincha haqni gapiraman. Bu gapirishni 3 marta qaytardim-ku, bu bekor emas-da. Xonzoda ko'p joyda haq bo'lmaydi-da o'zi. Lekin qanday nimadir desam, ana degim keladi-da nimadir qizim. Biror bir narsaga turmush o'rtog'ini ko'ndirish oddiy usuli nima? Mumkin emas joylarga so'rayman. Ya'ni o'zi joylar bor so'raydigan. Ani prosta tak magazinga. Magazinga o'rtoqlarim bilan ovqatlanishga ketayotgan bo'lsam, so'rab o'tirmayman, prosta ketyapman, deyman. Ha, qarang. Men qizlar bilan ovqatlanishga ketyapman. Siz nima qilasiz? Men ofisdaman, deylar. Ha, bo'pti. Men unda kechib aytman, bitta o'taman, deyman. Men qizlar bilan ovqatlangan ketayotgan bo'lsam, etmayman men ham. Misolchi. Aha, to'g'ri. Bo'ldi. Men ko'proq introvertmanmi yoki ekstravert? Ekstravert. Mendan ruxsat so'rash osonroqmi yoki onamdanmi? Ikkalingizdan ham oson-ku. Ba'zida internetga vayan olayotgan joningizga tegib ketaman. Rahmat. Menga bildirmasdan meni nazorat qilasanmi? Yo'q. Nimaga? Bilmayman men sizga. Menga yozilgan izohlarni o'qiysizmi, kommentlarni? Yo'q. Asabni asrash kerak. Qaysi payt ko'proq jahlingni chiqaraman? O'zingiz ham bilasiz kerak, eting. Qulaganimda. To'g'ri. Qaysi odatim sizga yoqadi? Punktualligim. Shartda keladimi? Shunaqa. Ikkalamizdan qaysi birimizdan muhabbatimiz kuchli? Sizni. Mashinamdagi eng keraksiz narsa nima? Ko'p unaqa narsa. Hamma keraksiz narsa sani mashinangda.
bizga havas qiluvchilar ko'pmi yo hasad qiluvchilarmi? Menimcha havas bo'lsa kerak. Ideal rafiqa bu san. Ya, miyamnigina o'qiyapsiz yaxshi. Mandan bekitib yig'laysanmi? Ko'p yig'layman. Sizga men haqimda gapirishadimi? Gapirishsa yoqadimi? Aqli bor odam gapirmaydi. Nimalarga meni rozi qilish qiyin? O'g'il bola bor joyga rozi qilish qiyin. Bo'ldi. Ba'zida sizga kam vaqt ajrataman. Jahlingiz chiqmaydimi? Yo'q, tushunaman. Ko'nikib ketganman. Bolalarga kim yaxshi qaraydi, men yoki sen? Konishniman. Nimaga sen bo'lasan? Nima deb o'ylaysiz o'zingiz? Nima o'ylaysiz? Kim yaxshi qaraydi? Men sal ko'proq mehr beraman. Asabiylashganimda meni tinchlantirishi oson usuli nima? Sovg'a berasiz. Urushib qolsa ko'proq kim aybdor bo'ladi? Siz, konishniman. Siz aytasiz. 100%. Mendan berkitib Oyjonga men maqtab turasizmi? Ha. Eng katta orzuing nima? Nimani? Ha. Gollivud teralaydi. Yo'q, aytdi. Yo, endi bu ham Gollivudda qanaqa rolligiga qarabdi. Bu toychoni menga ayolim 14 yanvarga sovg'a qilgan edi. Endi shu toychoga yarasha atvet bo'lish kerak, ketdim. Studiyamizda mehmon bor, psixolog har doimgidek Umida Zakirova bizga qizil kartochkalar olib keldilar. Bu juftliklar uchun o'yin. Biz hozir baxtli juftlik orasida bir qiziqarli test o'tkazamiz. Bir-birligini yana ham yaqinroq bilib olishadi, ham qiziq bo'ladi deb o'ylayman. Xudo xolasi. Siz bir-biringiz bilan tanishtiramiz. Ketdik. Bir kartochkalar uyda bir-biringizga kutilmagan savollar bermagansizlar. Sizningcha birinchi uchrashuvimizda kim ko'proq hayajonlangan? Tushuntirib bering. To'yxonani hozir eslaylikda. Menimcha Hayrat ko'proq hayajonlangan. Kim ko'proq hayajonlangan? Hayrat aka. Hayrat aka. Aha. O'king. Qayerda va nimada men o'zimga nisbatan qattiqqo'llik qilyapman? İşte bo'lsa kerak. İşte. Ha. Ha. Nima uchun meni ishdan bo'shatib yuborishligi mumkin? Javob tayyor. Nima uchun meni ishdan bo'shatib yuborishligi mumkin? Sizmi? Ha. Siz bo'shatish olmaysiz o'zingizni anaqasi? Yo, qanaqadir ishda bo'lsam, qanaqadir qattadir ishlasam mabodo. Ni punktualligingiz uchun. Bugun ham bildingizmi? Mas'uliyatsizligingiz uchun. Yo'q, qanaqadir mana kechga qolib yurasizmi har doim? Vechni. Har doim. Har doim. Sizga aliz. Bizning munosabatlarimizda nima bilan faxrlanasiz? Hamma narsa bilan faxrlanaman. Borligim uchun. Borligim o'zi bitta. Yaxshi javob. Sizning navbatingiz. Uchinchisini olamiz. Aha. Munosabatlarimizni eng boshida mendagi nima ko'proq qo'rqitdi? Ha, nima qo'rqitgan boshida? Kasb menimcha. Vaqti ergitayman bo'lmadim, bular Rossiyaga uchib ketardi. Ketardilar, keyin bo'ldi, ketdi derdim. Men boshqa odam topishim kerak desa qaytib kelaman. Mana endi kutib o'tirmaysiz. Bir umr kutib o'tirmaysiz. Ketdilar, bo'ldi, mana bunaqa qilib o'tirdim, ishlashim kerak, hayot davom etadi. Keyin qarasam yana qaytib kelibdilar, bu yoqqa kelaydi. Taqdir. Taqdir. Qanaqa xulosa qilamiz? Men juft umumiy oladigan bo'lsak, juftliklarda bir qanaqadir soxtalik yoki bo'lmasam biroq-birovni aldashi yo'q, samimiylik faqat men ko'rdim. Va eng muhimi rostini aytar ekanlar. Shartta. Oila mustahkam bo'lishi uchun o'sha samimiylik va rost gapirish eng muhim omil ekanligini hozir isbotini ko'ryapmiz. Turmush qurganingizdan keyin
deylik, moliyaviy qiyinchiliklar bo'lgan davr qachonga to'g'ri kelgan? Karantinga. Hamma ayol bir xil. Ana maqola bor-ku, yosh qiz faqat erin qilib bersin deydi, aqlli ayol o'zim qilaman deydi. Dedi-ku, aqllilikda emas, bu yerda kimgadir qaram bo'lib qolmaslik. Yana misol uchun kafega borgingiz kelyapti-da, eringizga telefon qilib, unga bering, bunga bering. Uni qilgim kelyapti, dajicha dasturmol uchun ham pul so'raydi-da. Yo'q, uyda o'tirib ham farzandlar bilan internetdan nima qilib turib bo'lsa ham pul topib bo'ladi. Iloji bor, bo'yniga yotib olam. Mana misol uchun siz ham ishlaysiz, to'g'rimi? O'zingizda narsalaringizni yoqqan misol uchun zira yoqib qolsa olasiz. O'zim olaman bor. Yuringiz telefon qilib, zira pul tashib bering deb o'tirmaysiz. To'g'ri. Hozir sizga o'xshab uyda deylik, uchta farzandi bilan o'tirgan va hali bir ishlashga yoki pul topishga jur'at qila olmayotgan ayollarga nima degan bo'lardingiz? Hamma narsani iloji bor. Hozir internet juda ham rivojlanib ketdi. Internet orqali bemalol pul topish mumkin. 100 dollar bilan ham biznes boshlash mumkin. 100 dollar, ya'ni ko'chadan u bu mahsulot sotib oladi, ustiga 20-30 ming qo'yadi. Endi shunaqa 20 faqat foydani yeb yuborish kerak emas-da. O'ziniki ye ko'payt, obrot ko'paytir. Qanaqa bizneslaringiz bor? Men bolaligimda sutdan boshlaganman. Sut? Sut sotganmisiz? Sut qattiq sotganman. Sut sotgan ekan. Rostdan. Necha yosh bo'lgansiz u paytda? Birinchi sinf bo'lganman. Birinchi sinf bu o'shanda siz birinchi pulingizni topgansiz, to'g'rimi? Qiynalgan oila bo'lganmiz-da endi. Joy unaqa qiynanmas, lekin yangi kiyim kiymasa ham onam yaxshi narsa yedirardilar. To'g'ri. Keyin ammam dalaga tushganlar sut qattiq olib kelardilar. Keyin men ularni ustiga 100 so'm, 200 so'm qo'yib sotardim. 5 so'mga berardilar, 6 so'm, 7 so'm qo'yib sotardim. Eshim-eshik. Keyin tog'am bulochkada ishlaganlar. Bulochkalarni olib kelib, bulochka sotganman. Keyin kirsam o'zavdi, kirsam olib, keyin magazinlarga kichkina bo'lsa ham magazinlarga bulochkalarimni tashib ketib, sotilsa pulini olaman, sotilmasa mayli deb qatar olib ketib qolardim mag'ollasa-da. Shunaqa qilganmiz. Eshim-eshik sotib, keyin onam bilan parfyumeri sotganmiz Abu Sahida. 16 yoshimda mustaqil bo'lganman. Uzi uyga ro'zg'or olib keladigan bo'lganman. Bizni studiyamizda yaxshi mehmon bor. Hurmatli mehmon. Juda ham chiroyli qiz. Safiya ismlari, to'ng'ich farzand. Qalaysiz? Kim yaxshi, dadami, oyimi? Oya. Nega? Qizim, rasmga tushmayapsan. Sen to'g'ri. Aha. Bunda qil ozingni ham, ozingni ham. Yo, ozingni. Kim ko'proq yaxshi, Safiya? Adi. Aha, endi Adi. Safiya 3-chi marta. Safiya. Kim yaxshi? Oysimi, adasimi? Adasi. Adasi yaxshi. Voy, malades. Kimda qo'qirchoqlari ko'p? Menda qo'qirchoqlarim ko'p. Kimga o'xshaydi xarakteri Xonzoda? Safiyani. Menga? Sizga? Pozitiv. Qiyratli. Hozir sal og'ir bosuvraman, lekin shuni ham hazilkashman. Samini adasiga o'xshaydi. Uchta ketma-ket farzand, eng katta qiyinchiligi nima? Shu ketma-ketligida. Yo, o'shaning eng katta qiyinchiligi nima? Tasavvur qiling, men 2 yildan beri uxlamayapman miyam deydi-yu. Uchta farzandingizni bag'ringizga bosganingizda chiroyli qizaloqlar, farishtachalarni nimalarni his qilasiz? Deb yig'lagim keladi. Mamma, ota sifatida. Yo, men o'zi Asizodiyama qilib bo'yalayman. Uy! O'zi men birinchi Safiya tug'ilganida o'zimga kela olmaganman o'zi. Xonzoda yaxshi biladi o'shanda. Faqat qarardim-da, o'zim qarardim. Meniki-da. Ha, o'zim tuqqanman-da. Biladi. Aha. Va nimalarni his qilasiz bag'ringizga bosganingizda? Bilmayman, bunaqa narsani tushuntirib berish men uchun qiyin-ov. Gullarni yaxshi tushunmayman. Sevgini bitta ko'rinishi ayolingizga gullardan taqdim etib qo'yasiz. Sevgi izhori bilan birga. Sevgi izhori bilan. Ke bolam, mana bitta chiroyli narsa bu yerda tomosha qilib turib, dedang inangga gul beryapti. Bizada gul qanaqa beradi? Shuna beradi, 100 dona qo'yiladi-da.
Bo'ldi mi? Borliging o'zi bir baxt. Ana shuni o'zi yetarli. Televizor uchun. Ya, bizga ma'lum. Gul beralar bo'ldi mana. Gul. Erim unaqa romantik maslahat. Gul problem emas, to'g'risi. Har doim beraman. Guldan misol uchun uzilish yo'q. Nima gul berdingiz menga? O'z prosta tak berdim. Prosta tak berilmaydi-ku, yo'q qanaqadir bayrammikin, cho'tanito. Katta rahmat sizga. Oilangizni bir boshqacha ko'rinishda kashf qildim deb o'ylayman o'zim uchun, ha? Kimdir balkim oilangiz haqida fikrlari yaxshi tarafga yana ham o'zgargan bo'lsa xursandmiz. Jamiyatda bir-birini tushuna oladigan, bir-birini xursand qilishga harakat qiladigan sikab oilalar ko'paysin. Rahmat katta-katta.